Hurmatli yurtimizda faoliyat yuritayotgan ishbilarmon, tadbirkorlar, dehqon va fermerlar, amaliy hamda tasviriy san'at namoyandalari, usta hunarmandlar, biznes olamining har bir vakili diqqatiga UzAsia Export jamoasi ajoyib takliflarni taqdim etadi. O'zbekistonda birinchi UzAsia Export platformasi siz uchun innovatsion imkoniyat eshigini ochayotgan platforma bo'lib, bu platforma orqali o'zbekistonlik eksportchilar Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlari, jumladan Yaponiya, Koreya, Xitoy kabi bozorlarga oson va ishonchli, tezkor kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. UzAsia Export platformasidan chet el tadbirkorlari O'zbekistondagi 500 ga yaqin turli xil tovar va mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar va eksportyorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanib, malakali mutaxassislardan o'z ona tillarida batafsil ma'lumot olishlari va xaridni amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. Bu esa o'zaro aloqalarning do'stona olib borilishiga zamin yaratadi. E'tiborli jihati shundaki, siz o'z mahsulotlaringizni xorijdagi veb-sayt sahifalari va ijtimoiy tarmoqlardagi mashhur blogerlar orqali reklama qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz va barcha xizmatlar huquqiy jihatdan kafolatlanadi. UzAsia Export malakali mutaxassislari mahsulotingizga Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlaridan xaridor topishga ko'maklashadi hamda chet el bozorlarini ishonchli, tahliliy ma'lumotlarni taqdim etadi. UzAsia Export platformasidan munosib joy egallang. Brendingizni dunyo ko'rsin va tanisin. Savdoingiz barakali bo'lsin.